Ekeyle haqida gap ketib qoldi. Bir yigit qaynonasi bilan bir uyda yashar ekan. Qaynonasi aytdiki, "Kuyov, sizga vasiyatim, meni agar o'lsam kuydiring jasadimni-da, shu darvozangizda ro'parasiga seping." Desa shustri ekan kuyov menga o'xshab. Aytarmishki, "Ha, keyin sal shabada bo'lsa ham kirib kelaverasiz-da," dermiş. Bir marta gene oyijon deb ayting deb shunaqa yalinar ekan o'jar kuyov yo'q der ekan. Oyijon deb bir marta ayting armonda ketmaydi yo'q der ekan. Yo'q deurar ekan. Oxir taqdir taqqozosi bilan quduqqa tushib ketib qopti kuyov. Qaynonadan boshqa hech kim yo'q, shunda ham oyijon demasmish. Kim bor? Birontani chaqirsin, kim bor? Arqon tashlasin, kim bor? Shunday kelibdi-da qaynona ham qanday bo'lar ekan? A? Oyijon desang arqon tashayman, odamlarni chaqiraman. Bo'lmasa yo'q debdi. Tashang arqon. Yo'q. Bo'lmasa yo'q debdi. Ketib yubordi qaynona ham nariga qarab. Uyini kuyov ham o'jarligiga yarasha chaqqon ekan. Amallab, bir amallab quduqdan chiqib gurt etib yiqilganini ko'rdi-da qaynona jug'orzorga qarab suruvardi. Bo'lma. Kuyovning qo'lida to'pponcha emish. Oyijon, qayerdasiz? Oyijon deb yurganmish.